Belarusda Rossiya yadro quroli bo'yicha hujjatlar imzolandi. Rossiya o'zining yadroviy qurolini Belarusda joylashtirish bo'yicha rejalarini amalga oshirmoqda. 25-may payshanba kuni ikki davlat mudofaa vazirlari Sergey Shoygu va Viktor Xrenin Minskda Rossiyaning strategik bo'lmagan yadro qurollarini Belarus Respublikasi hududidagi maxsus omborda saqlash tartibini belgilovchi hujjatlarni imzoladilar deb xabar beradi Belarus mudofaa vazirligi. Shoyguning so'zlariga ko'ra, Rossiya va Belarus tomonidan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar barcha mavjud xalqaro huquqiy majburiyatlarga mos keladi. Uning ta'kidlashicha, Rossiya Belarus hududida strategik bo'lmagan yadro qurollarini joylashtirgan holda ularni Minskka o'tkazmaydi. Yadroviy qurollar ustidan nazorat va ulardan foydalanish bo'yicha qaror Moskvada qoladi. Bundan tashqari, vazirlar o'z idoralari o'rtasidagi harbiy siyosiy vaziyat va harbiy texnik hamkorlik masalalarini muhokama qildilar. Sergey Shoygu G'arbni Rossiya va Belarusga qarshi e'lon qilinmagan urush olib borayotganlikda aybladi. 25-mart kuni Rossiya prezidenti Vladimir Putin Minsk iltimosiga binoan Rossiya o'zining taktik yadro qurolini Belarusda joylashtirishini ma'lum qildi va Qo'shma Shtatlar uzoq vaqtdan beri ittifoqdosh davlatlar hududida ham xuddi shunday yo'l tutib kelayotganini ta'kidladi. Belarusda taktik yadro quroli uchun saqlash ombori qurilishi 1-iyulga qadar yakunlanishi rejalashtirilgan. Moskva Minskka yadroviy qurol tashuvchisi bo'la oladigan Iskandar raketa tizimini allaqachon topshirgan va Belarus samolyotlarini maxsus o'q-dorilardan foydalanish uchun qayta jihozlashga yordam bergan. Belarus harbiy xizmatchilari Rossiyada tegishli tayyorgarlikdan o'tgan. Ukraina qarshi hujum boshladi. Podolyak. Ukraina prezidenti devoni rahbari maslahatchisi Mikhail Podolyak mamlakat qurolli kuchlarining qarshi hujumi boshlanganini ma'lum qildi. Bir necha kundan beri qarshi hujum davom etmoqda. Chegaraning 1500 kilometrida shiddatli urush ketmoqda, ammo harakatlar allaqachon boshlangan deydi u. Podolyakning ta'kidlashicha, Ukraina harbiylari Rossiya hududiga g'arb qurollari bilan zarba bermaydi. Ular faqat bosib olingan hududlarni deokupatsiya qilish uchun ishlatiladi. Biz Rossiya hududiga zarba berishni istamaymiz. Biz siz bergan qurollardan Moskva tomonidan bosib olingan hududlarda, jumladan Donbass va Qrimda Rossiya Federatsiyasining pozitsiyalarini yo'q qilish uchun foydalanamiz deb tushuntirgan Podolyak. Prezident devoni rahbari maslahatchisining so'zlariga ko'ra, hozir Ukrainada uzoq masofali Storm Shadow raketalari, Leopard tanklari va raketaga qarshi tizimlar mavjud bo'lib, bularni Fransiya va Italiya taqdim etgan. F-16 samolyotlari nihoyat bizga havo hududini yopishga imkon beradi. Bu paradoks. Agar ular bizda bir yil oldin bo'lganida edi, urush allaqachon tugagan bo'lardi, deya qo'shimcha qilgan u. Prezident devoni boshlig'i maslahatchisining ta'kidlashicha, qarshi hujum bir kunning ma'lum bir soatida qizil lentani tantanali ravishda kesish bilan boshlanadigan qandaydir bir hodisa emas. Ukrainadagi Janubiy Koreya o'q-dorilari haqida. Amerikaning Wall Street Journal gazetasi Koreya Respublikasi hukumati Janubiy Koreya o'q-dorilarini Ukrainaga berishga rozi bo'lgani haqida maqola chop etdi. Ammo manbaga ko'ra, snaryadlarni yetkazib berish usullari va sanasi haqida ma'lumotlar maxfiydir. Gazeta manbalariga iddao qilingan nashr biroz kechikib chiqdi. Seul rasmiylari tomonidan 155 mm o'qlarning uzatilishi haqidagi ma'lumotlar aprel oyida Pentagondan sizib chiqqan ma'lumotlar ommaga e'lon qilinganidan keyin paydo bo'ldi. Keyin Janubiy Koreyadagi manbamiz Pusondan yuk kemalari orqali Germaniyaga Suvaysh kanali orqali o'q-dorilar yuborila boshlaganini tasdiqladi. Va hisob-kitoblarga ko'ra, ikkita konteyner kemasining kelishi may oyining 3-10 kunligida sodir bo'lish kerak edi. Maqolada aytilishicha, Janubiy Koreya rahbariyati endigina snaryadlarni jo'natishni boshlagan, biroq bu unday emas. Aprel oyida 330 ming donadan ortiq bo'lgan 155 mm o'qlar partiyasi ehtimol hech bo'lmaganda Yevropada qaytarib yuborildi. Bunday nashr Ukraina qurolli kuchlari snaryadlari yetishmasligi tufayli hujumga tayyor emas degan sun'iy taassurot uyg'otadi, biroq o'q-dorilar yo yetib kelgan yoki Yevropa qirg'oqlariga yo'l olgan. Finlandiya mudofaa vazirligi Kiyevga 190 million yevro miqdorida yana bir yordam paketi taqdim etilishini e'lon qildi. Bu Finlandiyadan Ukrainaga harbiy texnikaning 16-chi yetkazib berilishi, Finlandiya uchun ushbu partiyaga kiritilgan uskunalarining taxminiy qiymati 190 million yevroni tashkil etadi, deyiladi xabarda. Yordam paketiga jumladan Zenit qurollari va o'q-dorilar kiradi. G'arb Qorabog'ga boradi. G'arb Qorabog' atrofidagi vaziyatga aralashib, uning Kavkazdagi ishtirokini kuchaytirishga va Rossiyaning tinchlikparvar siyosatini obro'sizlantirishga harakat qilmoqda.
Bu haqda payshanba kuni Minskda bo'lib o'tgan KHSHTga a'zo davlatlar mudofa vazirlari kengashi yig'ilishida Rossiya mudofa vaziri Sergey Shoygu ma'lum qildi. Kavkaz mintaqasidagi vaziyatga kelsak, bu ko'p jihatdan Armaniston-Ozarbayjon mojarosining hal qilinish darajasi bilan belgilanadi. Hozir Tog'li Qorabog'dagi xavfsizlikni Rossiya tinchlikparvar kontingenti qo'llab-quvvatlamaydi, biroq G'arb imkon qadar harakat qilmoqda. Vaziyatga aralashish uning mavjudligini oshirish va Rossiyaning tinchlikparvar siyosatini obro'sizlantirish yo'li, dedi Shoygu. Uning so'zlariga ko'ra, G'arb uchun asosiysi Rossiyani Janubiy Kavkazdan siqib chiqarish, uzoq muddatda mintaqa xavfsizligi va farovonligini ta'minlash emas. Bunga Yevropa Ittifoqining Armanistondagi fuqarolik missiyasi deb ataladigan harbiy xizmatchilar va razvedkachilar kiradi. Menimcha, ular aslida nima qilayotganini tushuntirishning hojati yo'q. Shu munosabat bilan biz buni zarur deb bilamiz. Mintaqaga KHSHT missiyasini jo'natish bo'yicha ishlarni davom ettiring, dedi vazir. Video ostida o'z fikringizni qoldiring. Haqorat qilmang. Biz urushda ishtirok etayotgan biron davlat tarafdori emasmiz. Tinchlik tarafdorimiz. Reforma o'z voqealari rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.